Alaykum do'stlar, sizlar bilan Ahmad Minecraft. Mana men xullas maktabda men ko'rib turibsizlar. Xullas hozir biz ustoz eshitib qolmasin, xullas darsdan qochamiz. Mana o'sha Hozir uxlab qolsalar, keyin darsdan qochamiz. Hozir biz hozir matn tuzaylik. Mana Jek ur o'sha Tezlashing. Xullas mana o'rtoq Qochamiz. Day. Uxlab qoldi. Man qishloqqa aylanaman. O'tirib yuringlar. Eshikni sekin ochamiz. Ustoz ko'zini ochib. Ay, ketdik. Bo'ldi, uyimizga ketdik. Ustoz yo'qolib ketdi. Pashol bile. Do'stlar, hozir men sizlarga katta sirni ko'rsataman. Mani quylab ketibdi, men endi shilimshiqqa aylanib olsam bo'lmaydi. Endi mani hech Man kimsa. uni o'ldiray. Man uni o'ldirmoqchiman. Men qishloqqa bormoqchiman. Uni o'ldiraylik, o'ldiraylik. O'ldiraylik, o'ldiraylik. Yo, men sirli xonamga nima kiryapsan? Men sirli xonamga nima kiryapsan, ey? U yarim ko'rgansiz-ku. Zombi, zombi. Zombi bu o'rtoq mushkili. Ey zombi. Hozir o'ldirar ana. Narsalarim, Ya bu kim edi bu? narsalarim qolib ketdi. Ey mana bu qo'y, mana bu qo'y kim? Mana bu qo'y. Do'stlar, man bu. Man endi o beraman. Tashi qo'yni xolos. Zombiga aylanma, to'g'ri. Odam bo'lib ol. Bo'ldi, odam bo'ldim. Ma sanga. Ma mani oldimga kel. Nima kim? Deb xo'p, man o'zim odamga aylanib olaman. Xullas do'stlar, bu videomiz agar 30 ta like kirsa, cho'chqada ikkinchi qismi chiqadi va ya'ni 30 ta emas, endi 50 ta like kirsa, cho'chqada ikki uchinchi qismi chiqadi. Xullas, просмотр yaxshi bo'lyapti, chunki videomizni. O'laman hozir, o'laman. Yarimta jon. Do'stlar, hozir biz nima qilamiz? Kelinglar, bankka kelinglar, mana oldimga kelinglar do'stlar. Kelinglar. Hozir mana shu Radikalni o'ldirsin. Lamami? Lama. Ey, rahmat bo'ldi. Ruhini oldim men. Hozir men seni o'ldirsam, sanga aylana olaman. O, mana qo'zi qo'rli kimiki, senikimi? Yana o'ldi. Qizlar bo'ladi va itlar. Uzr, endi ma beraman. Men qishloqqa qolib ketdim. Lama, nima yuguryapti? Men o'ldirmoqchiman lamani. Meni o'ldir, meni. Hamrohimni o'ldir. Qani sensan? Meni hamrohimni Shilim o'ldir. chiqmisan? Meni hamrohimni o'ldirdinglar. Be, keyin narsalaringni beraymi? Bir dona narsam bor, narsalaringni. O'sha narsangni beraymi? Balki sen beraman. Kelasanmi qishloqqa? Ketyapman. Lamani o'ldirmanglar, u meni hamrohim lekin aytib qo'ying. Alisa, Men senga narsalar o'ldirib berdim, mana. Mana olay. Bo'ldi, endi biza maktab tugadimi? İyi, men kimman? Eslingizmi? Ha, men narsalarni o'ldirib berdim. Yarimta jonim bor, yarimta jon. Va shunaqa bo'ladi endi. Qoldi, nazar chiqib turgim keladi. İyi, Assalomu alaykum. Turaymi? Yo'q. Do'stlar, bu yerdan qochib turinglar, bu yerdan ketib turinglar, iltimos. Do'stlar, hozir men bu yerda o'ta katta sir yashirganman, hozir men sizlarga ko'rsataman. Mana bu nima? Bu omadku bu. I, sen nima kiryapsan? Nima bor ekan? Izumrudlar. Ya, ollaring, qochlaring, yo'qallaring, yo'qol meni sirli xolamdan. Meni sirli xolamdan yo'qallaring, yo'qol. O'ldir Ilyos, o'ldir. O'ldiramiz, давай. Yo'qol, yo'qol men narsalarimdan. O'ldirmanglar, bo'lmasam videoni o'chiraman. Emas, bolalar videoni bitta tugatamizmi? Yo'q, endi atiga 4 minut oldi. Qiyin. Nima qilamiz endi? Kechqurun tushyapti, uxlashimiz kerak. Ketdik. Men ham sizlarni uyinglarda tunab qolay. Давай, bugun bayram qilamiz. Bugun kayf qilamiz. Hali biza, короче, biza nima edi, narsalarga boramiz, nima edi? Nima derda? Radio Narsa. bormi? Men uyda radio eshitaman-da. Radio tushib olish kerak, to'xtinglar. Radioni va aytaman. To'xtinglar. Mana radio. Men Ha, to'xtang. Yo'qina. Diqqat! Xullas, ertaga kechqurun hamma boss va hayvonlar urushadi. Warden va Ender Dragon. Xullas, shular urushadi. Tayyorlanib olinglar, bo'lmasam o'lib ketishinglar mumkin. Nima deyapti? Nima deyapti İlyos? Nima deyapti İlyos? Eshitdinglarmisizlar? Men eshitdim har qalay, yo'q, qulog'imga bu eshitildi bu. Men ham eshitdim. Keting, uxlaymiz. Ertaga dedi shekilli. Ertaga dedi. Kelinglar, mana yerda ozgina o'tirib narsa yeylik. Давай, go'sht olib chiq. Mana shu yerda o'tirib. Menda pitsa bor, pitsa yeyman, Давай, pitsa. yotamiz mana shu yerga. Menda non bor, u nonni ham yer beraman. Stolimiz ham O'lib. Да, rostdan ham. Stol stolimiz. Ketdi, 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 давай. Ketdik. Bo'linglar, o'zimizga creeperlar kelyapti. Qochinglar. Yo, creeper, creeper. Biz maktabga, mana maktabga ketishimiz kerak. Menga qilich kerak, qilich beringlar. Mana shimshikqa aylanib oldim endi, mana yeyish kerak edi. Yadi. Nima men nima yuryapti? Ustoz, qanday kechqurun bu yerga hamma zombilar, har xil narsalar keladi. Moblar keladi. Moblar keladi. Ha, nima? To'xtanglar, man kirib olay. O'lmalaring, o'lmalaring, man Minecraftim bug bo'lib qolyapti. Zombilar kiryapti bu yerga. Man eshikni ochib qolyapti. Hozirda boshlanyapti shekilli. Qochdik, bolalar. O'shada to'g'risi apokalipsis hozir boshlanayotganda. Hozirda bo'lyapti. Chunki hozir zombilar ko'p kelyapti-ku. Ha, Sizlarda Minecraft qo'yaptimi? Yo'q, bizada qotmayapti. Endi qotish. Давай, ketdi, ketdi, biza uyga ketishimiz kerak. Creeperni o'ldirishimiz kerak. Yo'q, creeper. Los, creeper. Bo'ldi, creeperni o'ldirdim. Endi men creeperga aylana olaman. Portlat, portlat tashiyman. Ma creeperman, ma creeper. Давай. Давай, ketdik. Ma creeperman, короче. Menga ozgina qilich ber. Men narsalarimni beringlar. Kim oldi? Ma. Ma creeperga tashay, creeperman ma. Qani creeper? Creeper. Ha, yaramas creeper kanaqaki. Bu manman bu. Ey, senmisan? Skelet o'ldiraychi, skelet o'larmiki bu. Men maktabimiz portlab ketadi hozir. Creeper bor. Skelet bor emas. Ey, creeper bor maktabimiz yonida. Rostiga. Hozir portlaydi. O, O'sha creeper menman. Endi men creeper ham bo'la olaman. Endi Men creeperman. skelet. Ey, O'tirsa baqirlaydi bu. Men creeper emasman. Men o'ldim. Men ham o'ldim. Уже creeper bang'illatdi, уже o'ladi. Короче, men narsalarimni olishim kerak. Qayerda portlatuvdi? Maktabimizni portlatmanmanmi? Portlabdi lekin maktab. Ha, portlamabdi. Meni yomon qotyapti. Meniki normal qotyapti to'g'risi, lekin meniki yomon qotayotgandi. O'rtacha. Creeper ham asli hali to'qadim. Bu menman, ey. Bilmayman. Men narsam ham yo'q narsa. Biz yonida ikkita creeper. Yaxshi. Skelet bor. Meni narsam qani bor. Meni narsalarimni olding-ku. Creeper. Ma, tashitdim. Oley. Bolta bor edi menda. Bolta, ma, bolta. Boshqa narsani bilmayman. Men creeper. Короче, ertalab qilishchi. Yomg'irni ham to'xtatishchi. Bundan nima qilamiz? Bilmadim. Lekin men narsalarim yo'qolib ketdi-da. Bilmadim qayerga ketdi. Aman ekan. Bedrockni portlatolmay. Portlatolmay mana. Men creeperni o'ldirib kelay, men ham creeperga aylanay. Men creeperman man. Manman bu. Sen emassan. Kattasi menman-ku. Do'stlar, hozir Bo'ldi. Bu man-mani. Mana bo'ldi. Portlama! Do'stlar, lekin man nonim bor edi, nimagadir yo'qolib qolibdi. Op. Man odamga aylanib olay. Qaranglar, hozir man sizlarga kulgili narsa ko'rsataman. Mana qishloqim, ko'rib turibsizlar. Endi hozir do'ng'iysam. To'xtanglar, mana. Qaranglar, man qishloqmanmi? Endi bunday qilsam ko'ryapsizlarmi? Bu kulgili narsa, hammanglar aniq kulasizlar, reaksiya bildirishinglar kerak. Yema qishloqligi endi. Mana ko'ryapsizlarmi? Xullas, man eng zo'riman. Portlama. Portlamasangchi. Mayli, manga narsalar endi qoladi va hop, biz endi hop, narsalarni olganmiz, sehrlangan, to'g'rimi? Kayf qilib yeymiz hozir. Man qonim o'zi как раз ochilib. Bu sehrlangan oltinni qayerdan olgandi, ya'ni jinni. Xullas, uzr. Suyaklar, mayli. Xullas, Uylarni portlatib yuboraman. Ya uzr. Bo'lmasam narsalaringni qaytaraman, uzr. Ikkitala o'tiraman keyin. Ma. Ana ko'rdingmi, narsalaringni tashladim endi. Qani? Oqkoy. Yarim o'tiraman hozir. Hozir man bo'ldi. Hozir man nimalaring bor edi o'zi, aytchi. O'qitilgan oltin olmam bor edi, keyin esa narsam bor. Tashladim-ku bedrockli joyga. Стоп. Men kreativ. Kim bilan ular deyman. Men kreativ bo'lib qoldim. Nimagachi? Men kreativ bo'lib qoldim. Bola, men kreativ bo'lib qoldim. Man ham kreativ bo'lib qoldim, nimaga bilmayman. Bilmadim. Xullas, bolalar, videoni chetda tugatamiz. Ko'rganligingiz uchun rahmat. Keyingi videolarga ko'rishguncha xayr. Xullas, biza videoni to'xtatamiz.